Синий traktor. 10 yoshgacha bola uchun mo'ljallangan, kattalar minsa bo'ladi. Bu suradigan lekin variant. Zakaz beraverasizlar, 1 yoshdan 10 yoshgacha bola minsa bo'ladi, 60 kilo ko'taradi. 60 kilogacha bo'lgan любой odamni ko'taradi. Bo'ldi, tushirib berib mana lopatkalari mana orqa taraflari tushadi. И yopib yana. Mana to'kib, qumlarni to'kib yana ketaversa bo'ladi. Ketaver endi. Assalomu alaykum hammaga. Mana синий traktorimiz ham tayyor bo'ldi. Bu 60 kilogacha yuk ko'tara oladi. 1 yoshdan 10 yoshgacha bola minsa ham bo'ladi, kattalar ham minsa ham bo'ladi. 60 kilogacha bo'lgan любой odam ko'taradi. Oldi bu yerda главный светlar, to'rtta светlar yonadi, spiral светlar yonadi. Eng qizig'i kapotlari ochilinadi. Mana kullerli ishlayapti. Mana bu joylarni hech kimga aytib o'tirmanglar. Ayniqsa bolajonlarimizga mana bosib qo'ydik. Akkumulyator kattariga bir qarich. Hop, mana kapotlari yana yopilinadi. Мощный ishlangan, balonlar резиновый balon, yurganda ovozlari chiqmaydi, резиновый каучук bo'ladi. Hop, orqa motorlari katta motorlar bo'ladi, orqa balonda amortizatorlar ham bor. Mana bunaqa fonga tutun qilib chiqarilgan, tutun chiqariladigan qilib ishlangan. Oldi обрисовкалari, oyoq qo'yadigan joylari, эко сиденья lar bo'ladi, pultni ham boshqarsa bo'ladi, remenlari bo'ladi, zaryadka simlari ham bo'ladi. Orqa balonlarni qaranglar, kattaligini, katta motor, amortizatorlar bo'ladi. Mana orqasida turpo to'kadiganlik bo'ladi, bular ham ishlaydi, yonida lopatkasi bo'ladi. Mana bu yerda sim ulangan bo'ladi. Mana hozir bu yerdan ishlatamiz. Mana yana обратка yopamiz. Mana orqalari ham резиновый каучук bo'ladi, yurganda ovozlar chiqmaydi mana. Orqa ko'rinishlari, orqasi ham anchagina kattagina. Anchagina katta, mana lopatkalari ham bo'ladi. Bolajonlarimiz lopatkada bemalol narsani ham solib, turib ham solishsa bo'ladi. Orqa тележка ni ham yechib qo'yishsa bo'ladi. Bu yerdan uzib olib qo'yishsa bo'ladi. Traktor o'zi ham minsa bo'ladi. Mana светlari ham orqa farlarni чётко ishlangan, прикольный qilib. Xo'p, putlari, oyoq qo'yadigan joylari ancha kenggina, rulni bemalol boshqarishadi. Signallari, muzika qo'yadiganlar bo'ladi. Tablolari ham chiroyli ishlangan, multimedia sistemasi bor, fleshka ham qo'yishsa bo'ladi, muzikalar qo'yishsa bo'ladi. Bu yerda traktor yoqib o'chirishlari, mana bu orqa pritsepini tushirishlari, turpoqlarni to'kish, qumlarni to'kishlari mana shu yerda bosimlanadi. Oldi orqa yurishlari mana коробка передачка lari va pedallarni ham boshqarishsa bo'ladi. Mana hozir фишка ni ko'rsataman, traktor ovozini bitta eshitasizlar. Mana qaranglar hozir, g'irt traktordagi ovoz chiqadi. Mana eshitilyaptimi? Traktorlarimiz tayyor bo'ldi. Zakaz beraverasizlar.